Assalomu alaykum Saidbek kanalining hurmatli obunachilari, akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Arzonchilar qishlog'i Saroy qishlog'idamiz. Shu yerda Arzonchi Abdulaziz akamiz xonadonlariga yetib keldik, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun bo'g'oz qo'ylarni narxlar bilan bir qator tanishtirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Mana. Xo'p, bugungi sanalarimiz 16-may hafta kuniga shanba 2026-yil. Videomiz qo'llab-quvvatlash uchun birdan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qo'yasizlar. Kommentariyada otanga rahmat ukam tursin, xudo xohlasa sizlar uchun biz mana shunaqangi bo'g'oz sovliqlarni chiqarishda davom etaveramiz, hurmatli obunachilar. Bo'lmasam so'zni Abdulaziz akamiz o'zlari beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Saidbek Uz kanalining obunachilari, Saidbek. Qolmang aka. Hurmatli. Yangi partiya keldi, xudo xohlasa. Yangi partiya keldi mana. Zo'r. Xohlasa. Bular chinishdan aka. Bu mana ikkitaga chiqaryaptilar qo'zidan o'tib mana. Hurmatli obunachilar. Zo'r. Bu ham o'zi toza zot. Bitta-bitta narxini chiroyli chiqarib beraveramizmi aka, bo'ylari bilan? Yo'lida chiqarilaveradi. Yaxshi. Parodasi Bor. qanaqa aka? Osilchiqlari ham bor ekan, ha? Hurmatli obunachilar. Toza narsa o'zi ham. Aha. Tug'sa birinchisiga tug'adi, qo'chqor yurgan. Tug'sa birinchisiga Xudo tug'adi. xohlasa. Zotiga toza. Zotga toza. Zo'r. Nechi pul qo'yamiz buni aka? Endi Saidbek bo'lish 8 million bo'lsa beriladi. 8 million Saidbek uzdan deyishsa, chipcha xayri bor. Ha, Dastlabkasi xayri bor. qanaqa bo'ladi aka? Dastlabki Samarqandga. Samarqandgacha bесплатно yetib boradi, hurmatli obunachilar. Mana. Olasizlar, uylaringga yetib boradi. Undan yog'iga kelishilgan holatda ketaveradi aka. Berilaveradi. Zo'r. O'zi toza narsa mana birinchisini xudo xohlasa Chiroyli bo'ldi. Chiroyli bir maqtuv beriladi. Xo'p, keyingilarichi? Keyingilari mana yerda haqiqiy 100% bo'g'ozi bor mana. Qolganlari bo'g'iz emasmi aka? Yo'q, ular bo'g'oz, bu aniq qochqinta bu. Bu javob beradi. Ha, bo'ldi. Ha, hurmatli obunachilar. Tug'ishi yaqin. 8 taga harakat qilyapti mana. Tish 8 ta. Chiqaryapti 8 taga. 8 taga chiqaryapti. Qashqadaryo. Zo'r. Toza Hisor. Toza Hisor. Yeb ichishga bir hafta. Yeb ichish, sog'lik salomatlik bir hafta garantiyasi bor. Buni 7 ga berib beraveramiz. 7 million kami bor. Endi xayr qilamiz, xudo xohlasa. Zo'r. Bo'ylari Bo'ylari endi bir bilmayman, 85 chiqib qoladi. 85 atrofida. Zo'r. Hurmatli obunachilar. Kelib ko'rishsa ham, ko'rib aniq qilsa ham lakasani beramiz. Aha. Ekranda qoldirilgan telefon raqamlarida Telegram, WhatsApp bor. Chetdagi akalarimiz bemalolga chiqsa, bo'ylarini o'lchab, belgisini qo'yib uylariga yetkazib berasiz. Yetkazib beramiz. Zo'r. Xo'p, keyingilarichi aka? Yeb ichishi hamma yog'i zo'r, xudo xohlasa. Mayli, yana bitta o'sha toza qirg'izni qo'yib bor mana. Bu qirg'iz. Qirg'iz. Bu bila uzunliklari ham limuzin ekan. Bu to'rt. Aka. Mana uzunliklari, hurmatli obunachilar. To'rtta. Tishi To'rt, to'rtta. to'rtta. Zo'r. Mana buni endi ikkinchi bolasini boqishadi, xudo xohlasa. Ikkinchi bolaga boqishadi. Qo'y toza mana. Bo'g'ozligi 100%. Bo'g'ozlarga qo'chqor yurgan bularni hammasini. Aha. Qisir qo'yamiz, bir oz ko'rsatamiz uni. Hurmatli obunachilar, orqa taraflar. Narxi qanaqa aka buni? Narxi buni ham agar 8,5 berishaveradi, aytdik. 8 million 500 ming so'm kami bor. Uni qo'yib beramiz xayrimini. Dastlabki Samarqandgacha bесплатно. Samarqandgacha. Hammasini dastlabki Samarqandgacha bесплатно, ha? Zo'r. Mayli, bitta qo'zimiz bor, bu qisir qo'y mana agar qurbonli qurbonlikqa Yaxshi niyatda so'yaman yaxshi qo'chqor degan. qo'yaman desa, mana badani ham semiz. Ustlar. Qora. Qisir variant. Qisir varianti mana. Narxi qancha Bu bu ham aka? qo'zi mana hali. Qo'z. Unga 7 berishaveradi. 7 million chiroyli kami bor. Badan ham zo'r. Yo'q, qo'chqor qo'yib zot olaman desa ham, Aha. shuni qo'ysa tayyor. Xudo xohlasa. Zot olsa ham bo'laveradi. Zot olsa ham bo'ladi. Yaxshi. Xo'p, keyingilarichi aka? Keyingisi mana yerda sariq qo'yimiz bor yana mana. Arashanmi? Qarasham mana. 100 mi? 100. Yo 90 mi? Qo'y qarasham bular qirg'izniki. 100% arashan qirg'izniki, hurmatli obunachilar. Mana. Tishlari 6 ta. Tishi 6 ta. Qo'chqor qo'shilgan. Qo'chqorga qo'shilgan. Bo'g'oz, bo'g'oz emasligi noma'lum. Endi qo'chqor yurganda bular buni hammasi. Aha. Bo'g'ozligi noma'lum. Endi buni qisir deb bo'lmaydi. Biz Qisir qisir deb degan bo'lmaydi. qo'yni ko'rsatdik ana. 3 dona qisir qo'yimiz bor, yana qo'zilar bor, ko'rsatamiz. Zo'r. Buni narxini qanchaga berasiz aka? Narxini endi bir 7 ga beraveradi. 7 millionga. Nimaki Kamini shayda, mana shu xo'ramizda narx qilyapti, kelisholmayapti. Lekin 7 ga kam so'rashdi bermadi. Zo'r. Toza narx. Yo'l qo'yib beramiz. Saidbek sizdan desa o'tib beramiz. Aha. Tishi nechta edi buni? Tishi 6 ta. Tishi 6 ta. Uchinchisiga, ikkinchisiga tug'yapti qo'yma. Ikkinchisiga tug'adi. Yaxshi. Keyingilarichi ozroq variantlari ham bormi aka? Ozroq variantlar chiqar. Yana bitta qo'zimiz bor, mana boqaman. Zot olaman desa, bu ham mana shular bilan mana qo'chqor yurgan qo'y. Qo'y, qo'zi bo'ylarini qarang. Hurmatli obunachilar. Mana Zo'r. tish qo'zi. Akamiz yelkalaridan kelyapti o'zi qo'yim. Mana tish qo'zi. Pishakka harakat qilyapti qo'y. Aha. Bag'im narxini qancha qilib Buni berasiz? ham 7 ga beraveramiz. Bu ham 7 million kami bor. Yo'q, endi 7 ga beramiz. Buni yo'l qo'yib sizdan chiqsa 7 ga beramiz. Berilgan yo'q qo'y. Badani ham zo'r, qo'chqor yurgan bu bilan. Yaxshi. 7 ham zo'r. Endi Keyingilarichi? endi Bu junni qanaqa jun deydi? bular yiltirda hisob. Yiltir, hisob. Sim juni bormi buni ichida? Mana simjim mana. Sim junni ko'rsating aka. Mana simjim, mana buni ikkalasi bor. Endi ikkita arzon qo'yimiz bor. Boladan ajragan. Boladan ajragan. 100%. Do'stlar. Bular narxi qanaqa? Mana uni endi 6 ga beramiz mana. Mana o'sha simjin deydi. Yine olinmaydi, tuli. Tishi 6 ta buniki mana. 6 ta. Zo'r. Qisir. Narxichi? Narxi 6 ga beramiz. 6 million. Kam bor. Xayr qilib beramiz. Nargisichi? Mana uni endi 5 ga beramiz. Mana qo'ydi mana ikkita bolasidan ajradi qo'y. Aha. Ikkita qo'chqor bolasi bor, sotilib ketdi. Meni nomimdan ham retseptchi bonuslaringiz bormi aka? Voy, Saidbekdan deysiz, yo'li bor. Yo'li bor, ha? Mana bu tishi 8 ta, lekin ikkita bolasi bor. Ikkita bolasi bor. Qisir. Zo'r, qisir. Narxi Narxi 5 ga beramiz mana shu. 5 million kami bor. 5 berishaversin, 5,5 kam bormar, 5 ga beramiz. Bozorda ko'rishsin, 5 kamdan qo'y yo'q. Zo'r. Badani xohlasini zot olishsin, Mabodo sizdan Bolasi arzonroq bersin. variantda hisob qo'rasiz, mana shunaqa o'yladi, qancha Ha. kelyapsiz? Hisob qo'ying. Agar arzon Bo'ldi. bo'lsa. Keyin bu yerda qo'zilar bor. Toza qirg'iz. Endi 3 dona qo'zimiz bor. Qo'zilar narxini nechidan qilib berasiz aka? Qo'zilardagi uchalasini olaman, olaman, olamiz deyishsa, qirg'iz ikki toza. Bittasi o'yda. Qisir bo'g'ozligi noma'lum hali. Bular qisir, bola Yetti yo'q. ko'rmagan, ha? Bular bolacha hali. Aha. Narxichi? Agar uchalasini olamiz deyishsa, bo'lishi kami yo'q 4,5 dan beramiz. Qo'lni bering. Nimaki, buni uchalasini hozir ham savdo qilish 13 ga bermadik. Toza qirg'iz. Hozir haydasangiz hozir ko'rsatib qo'yaman. Uchtasini qancha dedingiz? Bo'lishi 4,5 dan beramiz. Uchalasini olaman deganga nimaga bo'lsin 5 ga berganimiz yo'q. 13,5 bo'ladi. 13,5 bo'ladi. Men kanalimdan shu 13 ga berasizmi bermaganingizga? 13 ga Bitta lazimdan shuncha qo'yib turibdi. 13 gacha bersak. 13 million meni kanalimdan chiqsa like bos, подписка. Saidbekdanman deyishsa, Otangga rahmat ukamni qo'llab-quvvatlab turishadi 13 millionga. Bor beradi. Saidbekdan desa beraman. Mana uchalasini haydayman, mana ko'rib olasizlar. Hurmatli obunachilar. Uchta sapsariq. Uchinchisi. Zo'r. Hammasiga отчет chiqqanmi? Qo'yib yo'q. Bitta joyga yaxshi niyatda hoji akalar olamiz degan odam bo'lsa. Endi telefon qilsin. Sen telefon ablasan hammasini bitta joyga jo'natasiz. Nechi puldan beraman deysa, nechi puldan qilib berasiz Bular aka? hali nimasini chiqarganimiz yo'q-da. Telefon qilishaversin. Aloqaga chiqsa arzon qilib, arzon. hammasini bitta joyga olsa, Saidbuguzdan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastlabki SMS-larni qilib berasizmi? Qilib beramiz. Hurmatli Mana obunachilar, toza narsalar. Ekran darig'ini tez aloqaga chiqaverasizlar. Yosh qo'ylar. Ikki chapshan yosh katta bor xolos. Bitta asosan bitta. Olasiz, zotani olasiz bor. Xo'p, hurmatli obunachilar, bo'lmasam shu yerda videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Olganga sotganga Alloh barakasini bersin deb qolamiz. Hammani uyiga shunaqangi qo'ylar boqish nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Mana.